Yurtdoshlar esa Qachar bozoriga o'tdik. Baqladan qacharlar, kichkina qacharlar ko'rsatamiz qo'ldan kelgancha. Esa qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib qo'yinglar. Layk bosinglar iloji boricha. Sizlardan hech qanday mablag' talab etilmaydi. Esa qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab turinglar. Baholar aytishda davom etamiz. Qo'y, Göz kattalar 200 kep 10 milyon var. Assalomu alaykum og'a, tuzum ekanmi? 13 million. Bereke, hey! Bereke, mehmon, 13 million. Bo'ylari pulon bor. mehmon. Og'a necha so'raldi bu? 9,5 millionga so'ralibdi. 9,5 millionga so'ralibdi. Super Xorazm. Super Xorazm. Bu sizdanmi? Assalomu alaykum. Pul necha deysiz? 14 million. Necha qo'ydi bozor? Salkam 11 so'rab. Salkam 11 ang. Yaxshi savdo nasib bersin. Og'a qara necha deysiz? Assalomu alaykum. 15. Chiroyli baja ekanlar, go'ja yaqin. Og'a necha so'raldi bu? 12,5 millionga so'ralibdi. Qisroq bang. Bular necha ekan og'a? Assalomu alaykum. Pul necha deysiz? 15 deysizmi? Ha, 13 mi? 13 million aytiladi ekan. Og'a necha so'raldi? Necha so'raldi? 11,5 milliongacha so'raldi. Tortmaydi bozorni. Shabalakmi? Og'a kelak necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 14 million. Necha so'raldi? 12 millionni oshibdilar. Ya savdo nasib bersin. Mehmonlar ham bor. Buncha so'm ekan? Assalomu alaykum. 13 million. Necha so'raldi og'a? So'ralgani? 12 millionni oshib turibdi ekan. Ya savdo nasib bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? Ha, bittadan 10 ang. Salgina ham qaytib beraman, farqi yo'q. Uyni molimi? Ha, yemishingiz bor. Telefon nomeri ayting. 93 ta 93 411 411 23 73. 23 73. Nechalik bu? Uyni moli bo'lsa. Yoshini to'lolmayman. Bo'lmadim yoshini. Ko'rsataymi sizga? Ya endi yashan dish buzilmaydi-ku yashanda beradi. Yaxshi savdo nasib bersin. So'rang, usta. Puli, puli. 12 so'raysiz. 8,5. Ya Ben. Orrak ekan. Ota qo'rqgan, to'g'risini aytgan emas. Ver bakalım. O'nni bang. 8,5 ham yomon emas. Ha, 8. Kichkina emas bu, просто arra quvonich uchun emosiya bor. 8,5. Ya, siz so'rab. Qo'shing, qo'shing, gashing, gashinglar. No'xtada berdik, no'xta aynan bozorda turibdi. Saldolg'an, soni 8 ga. 9'a berilmagan ekan mol. Uni ko'rasiz. Qo'llashaversa qolgan bo'lsa. Buncha so'm ekan? Assalomu alaykum. 11 million. Necha so'm so'raldi og'a? 9,5 mi? 9,5 millionga so'ralibdi. Bu ne? Assalomu alaykum. 16 26 Simit alma ya. Necha so'raldi bu? Telefon nomerini ayting. Telefon nomer. 99 059 97 08. Oldin ayting. 059 059 97 97 97 08 ang. Yaxshi, telefonlashaverasizlar. Sementalni qachon bor ekan. Midraqlarni so'raverik. Oq qachon bo'ladi? Uch ekan bu arang. Assalomu alaykum, Cho'som aka. Puluncha aka? 14 gibi. 14 million. Necha so'raldi? 10,5 millionga so'raldi. Yaxshi qachar ekanlar. Sizniki og'a? Hop, aka. Assalomu alaykum. Bizga 6 Necha deysiz? 6 millionga so'raldi bu. 6 millionga so'raldi bu. Ya savdodan so'rasin. Mana bu. Kichkina bo'lsam bir-birini suzib yotdi. Og'a pulni necha deysiz buni? Assalomu alaykum. Pulini? Puli. 10 million. Necha so'raldi? 7,5 millionga 8 millionga so'raldi ekan. Bo'ylari 1.5 chiqib turadi. Ziyodroq ham. Az bor ama. Og'a bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Pulni aytib bering. 9 so'm. Gel çatıra. Necha so'raldi? 72 so'rabdi bozor. 72. 7 million 200 so'ralibdi. Ketmasam to'y bor. Ya savdosi bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu qo'shini? Pul necha so'm ekan? 9 million. Necha so'raldi? 7 million 300, 7 million 400 so'ralibdi. Ya savdosi bersin. Aka necha so'm ekan Qoravoy? Pulni aytib bering, siz tushib turganim yo'q. Pulni aytib bering. Necha so'raldi? 11 so'ralibdi. 13 aytiladi. Bu qancha so'm? Og'a pulni aytib bering. O. Hay qarab. Qoldi bugun. Ozroq tushgan. Og'a pulni aytib bering buni. Pulni. Necha so'raldi? 8,5 so'ralibdi. Bu neng og'a? Assalomu alaykum. 9 million 1.5 chiqar chiqmas. Buncha so'raldi og'a? 7 7,5. 7 7,5 so'ralibdi. Yaxshi savdosi bersin. Yudum. Assalomu alaykum, xormonlar, o'qituvchilar. Birga bo'lsin. Nechadan deysiz bularni? Ay rahmat siz ham. 6800. Kelishadonmi? Ha? 6300. 7,5 million. Yaş beraman. Bular qochar-mi, uchami? Hammasi qochar. Hammasi qochar, ang. Ishlatdigan. Telefon nomer 99 99 160 160 69 79 Otabek yo'q. 69 79. Telefonlashaverasizlar. Yaxshi. Mana bu shegitim. Yaxshi. Otim boqmachi. Yaxshi. Telefonlashaverasizlar. Kichkina o'jakka kerak bo'lsa. Yaxshi, savdosi bersin. Assalomu alaykum og'a. Qachoncha so'm ekan? 7,5 aytdi. 7,5 million. Necha so'raldi bu? 6 million 800 so'raldi. Boylar 1 metr chiqadi. Yaxshi, savdosi bersin. 7 bo'lsa bitadi. Ha, 7 bo'lsa beraman dedi. Yaxshi. Assalomu alaykum. O'ting, o'ting, o'ting. Buncha so'm ekan? Puli? Necha so'm? 7 million. Necha so'raldi bu? 6 millionga berilmabdi. Bunga da chiqmaydi lekin. Ya so'dan var. Assalomu alaykum. 87 şapatı tuttu da mal meniki dedi de. Keyin qaytdi bu bekçadagi So'rattirganni ko'rdimi? So'rattirganni ko'rib oldi. Yo'dan bor, bu 10 keladi, ikkisi bu ya, ikkisi. Aka pulni aytib bering. Birodan ko'p pulli bu. Pul beraverasizmi? Sen Pulni aytib bering. Ne ben sattım ya? 7,5 bu 6,5. Bu 6,5 qara, abi 7,5 dedi. Malkanı. Malkanı, malkanı. Aka necha so'raldi bular? Bunu, bu geldi. Bu meniki bunları kaçırıp öttü. Ben de hayırlar sonuç veremem. Aka necha so'raldi? Veremedim. Aynen sonrasını veremem. Pul vereyim. O'zaro gaplashmayaptilar, xaloq bermik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshi yurtimiz Nao kanal bu sizniki. Super Xorazm. Super. Ha. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 6,5dan. 6,5dan. Hammasi qacharoq rang? Nechadan so'raldi bular? Nechadan so'raldi? Bu kichkinanichi. 7dan so'raldi bu. Aka necha bo'ldi bu? Necha deysiz? 9,5 million bo'lib boshqara qachar. Qo'ylari 1.10 chiqar chiqmas bor. Telefon nomeri qo'yasizlarmi? Katta emas, yaxshi foydalanasiz bilarsiz. Yo'l ham chiqib ketdi, qacharlar. Bo'lab ketdi ekanlar uni. 7,3 million bering deydi. Tapka so'radingizmi? Ya siz turgan yo'q. 72 so'radim, berdim. Qo'shibroq olavering. Ozgina qolibdi-ku. Gelişse beravering aka, gelişse, gelişse beravering. Birodan so'rayman dedi. Aka, assalomu alaykum. Necha so'm deysiz pulni? 15 15. 15. So'rab turibmilar? Ova. Necha deydilar? Ha, bu yil aka so'rab turib bilmayman. Necha? Ha, 12 ga so'rab. Ha, 12 ga so'rabdi ekanlar. Ba'zini ustida. Bering yashab bo'lsa. Bering oxir bozor bo'ldi, bering. Ozgina bor. Ha, so'yib 800 ga o'rganib. Rahmat. Bering aka. Ozg'inasin, Xudo bersin, bering kelishing. Tavakkal qilib so'ram, ber bersin pulingni, yur. Aka necha berdingiz? Aka necha berdingiz? Assalomu alaykum. 8. Necha deysiz? 12 800. Hey, hey, hey. Assalomu alaykum, hormanglar. Necha so'mdan ekan bular? 16. 6 milliondan mollar ham yaqin bo'lyapti. Gapimni eshit, 1 million qolmasa menga aytasan. 1 million qolmasa menga aytasan. Xudo barakasini bersin. Men aytaman shu gapni. Og'a, nechadan so'raldi bular? San mani pulimdan 1 million. Men rozi, mani aytganim Telefon nomerini ayting. 91 necha? 431 57 06 ang. Qachon kerak bo'lsa telefonlashaverasizlar. Yaxshi, xudo nasib etsin. Xudo deyman, senga 1 million qolsa. Bu baraka de. Sanga ham, manga ham bo'ladi. Sanikini yarmini man topay, yo'l kiro xarajat qilib. San shundan man pulimdan 1 million. Xudo xayringni bersin, barakasini bersin. Menga qara, bitta gap, odam suxan tushdi. Man so'radim, ber shu molni. Og'a, necha so'ralib turibdi? Bunimi? Nechaga? Super xarajat. Ha. 1000 yaqinladi. Qozog'istondan. Ha. Man aytdim man senga. Necha deysiz? Nechasi? Ha, 10 million 600 ang. 10 million 600 so'rabdi. Qozog'istondan pulni ko'paytirish. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm ekan qachon? Necha so'm oldingiz? 19 bo'ldimi? 19 millionga olinibdi. Limuzinga gibrid o'xshaydi. Sementariyadan 19 oldim. Limuzin emasmi bu? Satishdan bu. Limuzinga gibrid ang? Yaxshi narsa emas. Og'a, necha bo'ldi bu? Og'a. 11 deysizmi? 11 bo'libdi. Chi. Soda ko'ramiz. Soda o'tiribdi. Qoch tur. Satdı. Che. Og'a, necha bo'ldi bu? Necha bo'ldi og'a? Og'a, necha so'rabdi? Salkam 15 so'rabdi. Lekin bermaydi. Qaranglar, gapiramiz. Og'a, pulni necha so'm ekan buni? 14'ta beraman deb turibdi. Og'a, qancha so'rab turibdi? 16 million so'rabdi. Balandroq qachon bo'lgan bahoni so'raveramiz. Assalomu alaykum. Tuzum ekan bu? 25 so'm deb turibmiz og'a. 25 million. Necha so'raldi og'a bu? 21 ang. Siz olish deng buni. 21 millionga so'rabdi. Nomer ayting. 99 99 426 426 92 68. 92 68. Izi bor aka, chiqaversin. Ha, izi bor axir ang. Bor, xudoga shukr. Ha, bo'ldi, telefonlashaverasizlar. Shunday qachonlar kerak bo'lsa. Yaxshi savdo nasib etsin. Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? 19 million. Necha so'raldi? 8 17 so'raldi. Qisroq rang. 8 17 ga so'raldi. 16 8 so'raldi. Yaxshi savdomiz bas. Arkanızdakini. Katta emasmi? Yaxshi. Qaysi kanal? Super Xorazm. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 20 necha deysiz? 22. Qisroq shidang. Qisir aka 22 dedi. Qancha so'raldi bu? 19 mi? 19 so'raldi. Ulu mol yoqib o'tib ketib qoldik. 18 yurtdoshlar, sizlar bilan hozircha xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Esa обязательно obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yinglar. Esa like bosinglar qo'ldan kelgancha. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Hamma ishlarni rivoj, sog' baraka.